hazrat haqida fitna hadrat haqlarida hadrat haqlarida fitna o'z davrida juda katta bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning boshlariga kelgan musibat imtihon qiyinchiliklarning bir bo'lagi u zotning merosxo'rlariga keladi kelgan kelyapti keladi bundan keyin ham hazrat rahimaulloh o'ta talotum davrida ateistlarning iskanjasidan qutulib mustaqil bo'lgan davrda o'rta osiyo va qozog'iston musulmonlar idorasining rahbari edi muftiy qurultoyda u kishini saylagan edi xalq musulmon xalq yangi mustaqil bo'lganligi uchun rasmiy doiralar bu masalalarni musulmonlarni o'ziga topshirib qo'ygan hadrat rohimulloh diniy idoraga davlat odamlarini ruxsatsiz kirgizmasdilar ya'ni diniy fon diniy muhit diniy kadrlar din masalasini o'zlari hal qilardi keyin hazratning qadam e, ba qadam asta sekinligi bilan islohotlarni amalga oshirishlari e, eng katta ishlardan bittasi islom nuri degan gazetani tashkil qilishlari hidoyat jurnalini tashkil qilishlari bu inqilob edi sensatsion voqea edi musulmonman deya deyishlik uchun qatag'onga uchragan millat musulmonlarni himoya qiladigan gazetaga erishayotgan edi hazrat buni tashkil qilgandilar hidoyat sari televideniyada ko'rsatuv radiolarda ko'rsatuv savol javoblar masjidlar gumbur gumbur e, allohning tavhidini e, da'vat qilayotgan paytlar birdan nima bo'ldi birdan hazratga imtihon boshlandi ko'ring isyonkor e, hasti imom degan youtubeda turibdi shu aytganimizdan keyin biz man kirganimda olti yuzta yetti yuzta mingta prosmotr bor ekan o'sha videoni ko'rganimda keyin bir ikki marta efirda aytgan edim hozir kirsam bir yuz mingdan oshiq prosmotr bo'libdi ko'ring ibrat oling man aytayotgan tarix islom tarixidagi hodisalar sizga to'qilgan aytib berilayotgan hikoyaga o'xshab ko'ringan bo'lsa real ko'zingiz bilan ko'ring isyonkor xasta imom degan videoni oltitami yettita video to'lqin degan bittasi chiqib olgan ba'zi ahli ilmlarimiz ham aralashib qolgan xalq e, tashqariga chiqib olgan mehrobga kim bo'lsa chiqib olib turib nimaiki mustaqil bo'lganimizdan keyingi muammolar bo'lsa hammasini hadratni bo'yniga yuklashgan ey voh deyman yoqamni ushlab o'zganda janjal bo'lgan mana shuni shum qadami bilan bo'ldi deyapti hazratni aytyapti misheti turklarga suiqasd uyushtirilyapti siyosiy ma'noda shuni shum qadami bilan bo'ldi deyapti hali suv toshqini bo'lyapti shuni shumqad zilzila bo'lyapti shuni shum qadami deyapti chiqib olib e, pes mahov bo'lsa ham chiqib olib hazratni e, muftiylikdan olib tashlash kerak deyapti orqasida turib olib ollohu akbar Allahu akbar deb ollohning buyuk ismidan siyosiy ma'noda foydalanishyapti şey Et aytyaptiyu nurulloh domla e, buni bilardim zararini manga gapirgani uchun shunga qarshi gapiryapman ha zararimni bilarkansiz nimaga bekitib o'tirdingiz sizga shaxsiyatingizga qarshi bo'lsa millat xalq bo'lib qoldimi endi mana shu mana shu millat furushlik hisoblanadi millat e, g'oyasidan millat hissiyotidan shaxsiy manfaat yo'lida foydalanish yusuf alayhissalom zindonda yotibdilar zindonda og'ir sharoitda yotibdilar saroydan qamalganlar podshoh tush ko'rdi tushini kelib tabirini so'rab so'ragani kelgan odamga shaxsiy manfaatni o'ylamayaptilar shaxsiy manfaatni o'ylasa nima deydi faraz qiling zindonda o'tiribsiz podshohni sizga ishi tushib turibdi podshoh tush ko'rdi sizga kelib turib tushimning tabirini aytib ber deyapti manaman degan odam nima deydi meni zindondan chiqargin keyin aytaman deydi lekin masalani mohiyatiga yusuf alayhissalom qarayaptilar masalaning mohiyati xalqqa zarar ehtimoli bor tezda ta chora tadbirni ko'rish kerak shuning uchun tushning tabirini hech qanday shaxsiy manfaat ko'zlamasdan сsrazi aytib beryaptilar bundoq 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 bo'ladi yetti yil to'qlik bo'ladi yetti yil ochlik bo'ladi yetti yil to'qlikda stok qilish kerak ya'ni jamg'arish kerak keyin yetti yil ochlikka uni sarflash kerak tadbir bilan shu bilan chiqib ketiladi srazi aytyaptilar bebaho narsani informatsiyani tekinga aytyaptilar payg'ambarlarning manhaji shunaqa hadrat ke. rohimaullohga suyiqasd bo'lyapti uylariga bomba otilyapti bomba real военный bomba olloh hoji onani umrlarini uzoq qilsin manga aytib berganlar yig'lab o'sha kuni ko'nglim bo'lmadi deydilar yotoqxonaga joy qilmadim balkonga boshqa joyga joy qildim deydilar de, o'sha qilganlarida yotoqxonaga bomba tashlargan hazrat rohimaxullohga hazratni nomini sotayotganlar ko'zlaringni ochlaring hazrat tiriklik paytlarida u kishining atrofidagi qora propagandistlarga qo'shilarding hozir sanlar ham hazratni obro'si sha'nidan foydalanmalaring bomba uylarda portlayapti ayibxon aka aytadi ertalab moshinaga o'sha şey eski moshinaga deb minib olib kelib diniy idorada sha maxsis kavush endi o'sha paytda kavushni orqasini bosib olib e, gazetamiz qachon chiqadi kim harakat qilyapti boshqa anaqa qani taqvimlar qachon chiqadi ramazonga tayyorgarlik shaxsiy manfaatini chekkaga surib qo'yib fidokorlik bilan xizmat qilardi hadrat shu kishini sig'dirmadiki bular ziyolilar ziyolilar man ziyolilar deganda to'g'risi e, sochim tikka bo'ladi chunki ko'rganman bularni ateist propagandasining asosiy fidokorlari ekanligini islomning eng qattiq dushmanlari shular bo'lganligini ko'rganman man meni dadam ziyoli toifalarni hammasini uyimizda e, misli ko'rilmagan kitoblar bo'lardi dadam aytardi yozuvchilarning asarlarini o'qib shoirlarning she'rlarini o'qib shu odamlar ideal shaxs bo'lsa kerak haqiqiy ideallar shular bo'lsa kerak deb o'ylardim keyin ular bilan birma bir ko'rishib gaplashdim bir tiyinga qimmat odamlar ekan degan dadam muxtor aliy alloh umrini uzoq qilsin shunaqa degan ko'rishib gaplashdim yozgan yozuvi bilan o'zini o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor hazrat rohimaullohga ular ham qarshi chiqqan maqolalar yozishgan xullas bu mansabiga noloyiq deyishgan islom abdug'aniyevich karimovga nisbatan yomonlab propaganda qilib olib kirishgan islom abdug'aniyevich karimov alloh rahmat qilsin Kı qilgan zulmi bo'lsa javob beradi lekin u odamni mustaqil bo'lgandan keyin kommunist chevradan kommunist doiradan qanday qilib islom ta'limot islom targ'ibotiga qo'lidan kelgancha hazratni tavsiyasi bilan amal qilganini hazrat aytardilar shu odam e, hayit namozini falon kuni qilishimiz kerak dedim shu odam tasdiqlab berdi dedilar hajga besh yuzta odam dedi shu odam tasdiqlab berdi dedilar nimaga muhammad solihni saylamagansiz dedim man o'zim chunki man yuqorida avvalham av aytganman siyosiy doiradan kelganman man erkchilar birlikchilar doirasidan kelganman ularni ko'rganman hayotimda nosir zokirlarni g'irt alkash bo'lib abdurahmad qurbonovni uyida qusadigan darajada kay bo'lib alang jalang qilib yurganini ko'rganman nurulloh muhammad raufxon sizni kommentariyangizda yozayotgan nosir zokirni juda yaxshi taniyman hozir ham u alkashligi to'xtamagan bo'lsa kerak hozir ham hazrat aytganlarki bizni dinimizga shaxsiy manfaat emas dinimizga imkon so'raganimizda shu odam bizni aytganimizni qilib berdi degan keyin nima bo'ldi musulmonlarni ichidan qora propaganda boshlandi to'lqin degani chiqib olib hazratni kelsin bu yoqqa kelsin mana bu joyga javob bersin gapiga javob bersin qilib ko'ringlar hasta imom isyonkor Hazrat rohimullohni o'zbekistonda yashashga imkonlari qolmadi suiqasdlar 9 marta suiqasd meni bilganim hojni aytdi 12 marta suiqasd bo'lgan Hazratga. Hazrat, Hazrat deydi yozuvchilarni ichida de tohir malik o'kishini, mirzo Kenjibek o'kishini, e, ya'ni e, qo'llab quvvatlardi aksariyati hadratni imlolarini masxara qilishardi iymonni ye bilan yozganlari <laughs> uchun yuqoridagi o'zidan ziyoli <laughs> <laughs> yasab olgan eng katta johil muxolif edi muxolif edi hazratni ya'ni maylida u masalalarni o'zimiz yaxshi bilamiz hop bu imtihonlar tugagani yo'q qarang qur'onni sotdi degan propaganda qilishgan o'sha paytda qur'onni sotdi degan narsani siz o'sha davrda yashasangiz tushunasiz nimaligini qur'on sotib bo'lmaydi degan ixtilof bilan hazratni qur'on sotdi katta jinoyat qildiga aylantirishgan keyin qurultoy qilindi qurultoyda nurulloh muhammad roufxon kotib bo'lgan bu kishi o'sha joyda hazrat tomonidan turib haqiqatda yaxshi guvohlikni bergan biz nima uchun bu bu kishilarni hurmat qilganmiz mana shu ishlari uchun qurultoyda isbotlangan hadrat rohimulloh vaqf qur'on kitoblarini vaqf qur'on kitoblarini o'sha vaqf qilgan tashkilotning ruxsati bilan sotib quduqlar ochishga boshqa er, narsalarga sarflaganlar tiki tiki chiqqan hammasi kotib nurulloh muhammad rovxon qurultoyda hammasi hisob kitobi nol nol chiqqan shaxsiy manfaatga ishlatmagan balki yonlaridan pul sarflagan yonlaridan domda yashaganlar domda uchinchimi to'rtinchi etaj domda uchastkalari ham bo'lmagan uchastkalarni ustidan yo'l tushgan siyosiy ijtimoiy e, ya'ni hujumlar bosimlar bo'lgan hazratning liderligi e, millat u kishini yaxshi ko'rayotganligini ko'rolmay tirnoqlari ostidan kir qidirishgan tirnogini ostidan kir qidirsang chiqadida o'sha paytdagi pes pesmahovlarni o'rniga bugungi kundagi jakuy tezaklar paydo bo'ldi endi shu jakuy tezaklarni gapini ko'tarib yurib bizga bo'layotgan пропагандаni qo'llab quvvatlayotganlar sizlarni biz ajdodiylarni bilamiz namangandan namangandan gumbazni orqa mahallasidan bir to'da ayollarni olib kelib kabminni oldida miting qildirishgan o'sha namanganni ro'moli bilan kelishgan o'sha yerda turibdi ayollarga nima savol ayollar, mi? <laughs> ayollar kelyapti mikrofonni tutsa bu shayx muhammad sodiq muhammad yusufni muftiyligidan olib tashlanglar deyapti de. unga nima yana bitta qiziq hodisani aytaymi do'stlar namanganda yashaydigan namangan ahli birodarlar avliyolar shahri namangan mashrab avliyoning shahri majzub avliyoning shahri namangan avliyolar to'la yurt avliyosi ko'p bo'lgan yurtni fosig'i ham o'sha darajada bo'ladi bitta yaqin o'rtog'im aytadi namanganlik Men deydi bir narsaga deydi amin bo'ldim deydi yoshi o'sha davrlarni ko'rgan o'sha namanganda tashkillashtirib kabminga toshkentga olib kelib miting qildirib shayx şey hazratlariga nisbatan shunaqangi qora propaganda qilgan ayollarning o'g'illari nabiralari bugun internetda faqat negativ yozyapti deydi man shuni bir o'ntasini tekshirib ko'rdim deydi o'sha onalarning bolalari bugun o'sha ishni qilib yuribdi ahli ilmga tuhmat uyushtirganning avlodidan yaxshi odam chiqish ehtimoli kam rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan kelgan ma'no bu bitta buni avlodlaridan shunaqangi e, jahannam itlari chiqadi deganlar chiqdi rasulullohga behurmatlik qilgan payg'ambar merosiga ega bo'lgan ulamolarga tosh otganlar shunaqa bo'ldi man u odamlarni e, ko'pini u odamlarning ko'pchiligini xor va zor bo'lib meni jonimni ol meni jonimni ol deb o'lolmay yotganlarni ko'rganman mana sayf ad din degan profil qo'yib olgan shu ham qaysidir e, mega jinni o'g'li shu ham o'sha o'sha paytda mega jinlik qilganlarni o'g'li namanganni g'iybat qilishni boshladi deyapti o'zim <laughs> namanganlikman nimaga namanganni g'iybat qilaman hodisalarni aytib beryapman hodisalarni san borib onangdan yoki onangni onasidan so'ra nimaga siz ulamolarga nisbatan shunaqa ish qilgansiz mana man hemen, e, ya'ni shunaqangi iflos isqirt odamga aylanib qoldim o'zimni hayotda bir tiyinlik qadrim yo'q yigirma e, to'rt soat e, shunaqangi прopagandaga aralashib qoldim degin sanga aytib beradi seni onang deydi haqiqatdan u cho'pondan shunaqa bo'lgan deydi asluhu nasluhu hazrat rohimaullohga baribir millat muhtoj bo'ldi keyin nima bo'ldi hadrat rohimaulloh chiqib ketgandan keyin maydonda hazratning ahli bid'atga qarshi turishi haybati yo'qotildi i tahrir yoshlarimizni hayotini parokanda qilib tashladi davo baland ergashgan odamning hayoti parokanda bo'ldi yigirma besh yillab umrlar isrof bo'ldi millatga foydasiz odamga aylantirildi ularning davosiga ergashganlar natija nima bo'ldi natija islom abdug'aniyevich karimov va o'sha sistemaning e, mavjud e, musulmonlarga ho'lu quruq deb ya'ni e, bosimiga sabab bo'ldi hammamiz zahasini chekkanmiz hammamiz qadrat yo'q bitta yo'l bor nima qilindi siyosiy bosim repressiya o'sha paytda ham aytyapmiz hozir ham aytyapti bundan keyin nima aytamiz tarixga qoladi bu gaplar keyin nima bo'ldi hazrat rohimuloh to'g'risida bir qancha odamlar guvohlik bergan meni bilishimcha rahmatli qozi ahmadjon domla xorazmda hadrat rohimg qudalari kenja qizlari ominaxonni otalari ahmadjon domla xudo qilgan xizmatlarini dargohida qabul qilsin ajoyib inson edi shu odam to'g'ridan to'g'ri prezident janoblariga iltimosnoma kiritgan va bu hodisalarni ilm to'xtata oladi bu ilm hozir o'zbekistonda bor odamlarda ham jur'at yo'q qobiliyat yo'q shuning uchun hazratni o'zbekistonga qaytarish kerak degan u odam ham boshini kundaga qo'ygan hazrat rohimullohn o'zbekistonga qaytarish uchun islom abdug'aniyevich karimov keyin qaysidir intervyuda kelsinlar kelaversinlar u kishini biz yomon odam emasligini bilardik siyosiy ma'noda ham ilmiy ma'noda ham faqat <tokat> u kishini atrofida odamlar yomonlab kiraverdi bu eshigidan quvsam u eshigidan kirib keldi u eshigidan quvsam bu eshigidan quvib kirib keldi yomonlayverib natijada shunaqa vaziyat bo'ldi kelaversinlar dedi hadrati rohiml darrov tadorikni ko'rdilar va shart qo'ydilar o'zbekistonga kelaman rasmiy biror idorada ishlamayman muftiy ham bo'lmayman diniy idorada ham ishlamayman ba'zan ishlamaslik ham sharaf bo'ladi ba'zan va ilmiy ish bilan shug'ullanaman ikki minginchi yilda qaytib keldilar hazratni vafodorliklari haqida ham aytib berayi kenja qizlari ominaxonga mingta kuyovdan sovchi bo'lgan mingta mubolag'a bordir balki eng kami qori bo'lmasa qorilar mullalar bir qancha odamlardan sovchi bo'lgan hodir motiridiy markazida ishlayotgan qori olim axloqi odobi joyida ajoyib birodarimiz ixtiyor sovchi bo'lgan hasan husan o'rtaga tushgan endi bu e, majlisni go'zalligi uchun aytyapmanda ya'ni oilani ichida biz ya'ni ahli baytga aylanib ketgan edik bilardik bu hodisalarni hazrat maslahat so'rardilar hasanxondan husanxondan maslahat masalasida ominaxonga sovchi bo'lgan hazrat vafodorlik qilib ahmadjon domlaning o'g'liga ominaxonni berganlar ahmadjon domlaning o'g'lini man o'qitganman o'zim axloqli bola yaxshi bir rijol erkak haqiqatda qobiliyatli bola lekin ilmi unaqa zo'r emas erkatoy edida ya'ni qozini o'g'li erkatoy bola edi meni hurmat qilardi bitta gapimni ikki qilmas edi boshqa darslarga kelmasa ham meni darsimga kelardi xorazmda o'sha şey, faxridrozidi o'qitardim uni ilmi zo'remas edi hazrat shuncha odamlarni ichida omina xonni shunga berdilar hazratni vafodorliklari bu hazrat uchun bo'ynini kundaga qo'ygan odamga mukofot qilib berdilar hozir bular baxtli ajoyib hayot kechirishyaptida şey endi biz ko'rmagan narsani ko'rgan hazrat nima bo'ldi hazrat kelganlaridan keyin o'n olti yil toshkentda ilmiy faoliyat bilan shug'ullandilar o'sha eng muzlik davrida talabalarni o'qitdilar kitoblar chiqardilar amr maruf nahiy munkarlarga bordilar e, safarlarni uyushtirdilar va bu ummatga e, ummat shukrini ado qilishligi lozim bo'lgan katta miqdorda meros qoldirdilar hasadgo'ylar quronni sotdi deb uyushtirgan tuhmatlari qurultoyda o'z isbotini topmagandan keyin bir muddat jim turishdi uni yana ko'tarishdi ko'tarishaveradi bular tuhmatni tarqatishadi isbot desangiz jim turishadida yana ozginadan keyin avvalgi tuhmatni yana tarqatishaveradi bularni ajdodlari shunaqa bo'lgan madina munavvarada madinay munavvarada oysha onamizni zinoda ayblagan munofiq jirkanch ifloslar ozgina fursatdan keyin yana bu gapni qaytarishna vergan oyat tushgan o'nta oysha onamizni pokiza ekanlari to'g'risida ozgina fursat o'tkazib ha oyisha shunaqa qilgan degan gapni tarqati hozir ham tarqatishadi hozir ateistlar shunaqa deydi ba'zi toifalar bor rofiziylar ular ham shunaqa deydi oysha onamizni hozir ham zinoda ayblashadi bular shunaqa bularni kasali shunaqa hazratni qur'on sotdi deb ayblashgan ayb isbotini ay ay topmagan hujjat bilan isbotlab qo'yganlar qurultoyda hazrat keyin yana vaqt o'tgandan keyin yana aytishadi to'xtatmay qilishaveradi hozirgi ziyolilarni ham millat ichida e'tibori ya'ni yer bilan yakson bo'lganligi uchun e'tiborli odamlarga hujum qilishadi jahongir muhammadni gapini qaranglar hazratni kitob yozishga ki, u tavat qilgan emish boshqalari ham shu shuning uchun e, e'tibor bermaymiz mehnat xizmat maydonda tuhmatchilar ham e, ma'lum kimligi to'qson to'qson birinchi yillardagi ahvolni juda yaxshi bilamiz o'sha propagandani ko'rib o'tganmiz tarixdagi islom manhajini o'qiganmiz solishtirib ko'rganmiz ahli sunna val jamoadan ulamolarni hurmat qilishdan boshqa sog'lom yo'l yo'q salomat bo'lsinlar